Muhammadning ummati. Juma muborak bo'lsin. Dilga tugib savobni, o'ylang savol javobni, o'qib hadis kitobni. Juma muborak bo'lsin. Saodatli kundir bu, hidoyatli kundir bu, karomatli kundir bu. Juma muborak bo'lsin. Saodatli kundir bu, hidoyatli kundir bu, karomatli kundir bu. Juma muborak bo'lsin. Topib dilda halovat, aytib duo tilovat, Muhammadga salovat.